ajoyib suhbatlar bilan dasturni davom ettirishga harakat qilamiz. Undan oldin bizda yana bitta lavha bor. Albatta, bugungi kunda respublikamiz bo'ylab kitobxonlikka katta e'tibor qaratilmoqda. Kitobga qiziquvchi yoshlarning, kitobxon yoshlarning bilimlarini yanada yuksaltirishda, ularning bor bilimlarini munosib taqdirlashda prezidentimiz o'zining yangi qarorlarini va yangi tanlovlarini yo'lga qo'ymoqdalar va kitobxon yoshlar munosib taqdirlanmoqda. Lavhamiz kitob haqida, kitobxonlik yo'nalishlari haqida. İnson tafakkurini yuksaltirish, ongu shouriga ezgulik urug'ini sochishda kitobning o'rni beqiyos. Kitob yoshlarda vatanga muhabbat, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat tuyg'ularini yuksaltiradi. Urganch tuman axborot kitobxona markazida bo'lib o'tgan kitobxonlik haftaligi doirasidagi tadbir ham aynan shu jihatlari bilan ham ahamiyatlidir. Kitob taqdimotlari, adabiyot kechalari, bellashuvlarda o'quvchi yoshlar iqtidor va salohiyatlarini namoyish qildilar. O'qigan badiiy asarlari yuzasidan savol-javoblar qilishdi. Kitobning inson hayotidagi ahamiyati, bitmas tuganmas boylik ekanligi haqida fikr-mulohazalar bildirildi. Tillarni o'rganaylik, til bilgan el biladi. Bosh qotirmalar yechib, hamma zukko bo'ladi. Kitob o'qiganlarga ko'p havasim keladi. Bizni dono qiladi bobolar o'g'itlari. She'r ertak ijodga ko'p, bu bizning zor kitobcha. Kitob qadim-qadimdan e'zozlangan. Ota-bobolarimiz kitobni qo'liga olganda, uni o'pib, ko'zlariga surtganlar. Uning varag'ini yirtish, iflos joylarga qo'yish gunoh sanalgan. Kitobni muqaddas deb bilganlar. Kitob o'qish ma'naviy olamni boyitadi, so'zlashuv madaniyatini oshiradi. Buyuk ajdodlarimizdan qolgan milliy boyligimizni avaylab asrash, ularni o'rganish, tengdoshlarga targ'ib qilish uchun ham kitob o'qish lozimdir. Kitobxona markazida o'tkazilgan tadbirlar davomida mahalla faollari va yoshlar yetakchilari ham ishtirok qildilar. Kitoblar bor dunyoda, barchasidan ziyoda. Kitob eng yaqin do'st. Qolaversa, u yosh avlod tarbiyasi, xususan o'g'il-qizlarning ma'naviyatini yuksaltirishda beqiyos o'ringa ega. Kompyuter, internet, mobil aloqa vositalari singari zamonaviy axborot texnologiyalari hayotimizning ajralmas qismiga aylanib borayotgan hozirgi davrda ertamiz egalarida kitobxonlik madaniyatini yuksaltirish dolzarb ahamiyat kasb etyapti. Shu nuqtai nazardan joylarda o'tkazilayotgan bu singari tadbirlar yoshlarni kitobga bo'lgan qiziqishini oshirishda katta ahamiyatga ega.